Assalomu alaykum hammaga. Mana xudo xolasa biz navbatdagi obyektimizni ham ishlab boshlab olganmiz. Bu yerda sokol ishlarni qilib beryapmiz. Ushbu obyektimiz Toshkent viloyati Bekobod tumanida. Bu yerda sokol qismiga Angola Black granitlarni yopishtirib beryapmiz. Granitimiz razmeri 120 ga 60 lik granitimiz. E'tibor bergan bo'lsang, 60 ga 60 granitimizdan ko'ra bunda choklar kamroq chiqadi. Sifatli bo'lib, sokolimizning balandligi 60, tagida 8 lik, 4 lik, 35 derlar bilan yana shu 4 lik, 8 lik shapkachasi bilan tagidagi noli bilan bo'yi 80 atrofida bo'lib qoladi. Buni terish xizmatlarimiz 1 metrini 10 dollardan teryapmiz. Faskalari alohida. O'sha oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, charxlari 2 dollardan. Hali bu choklar hali fuga bo'lib yopilgandan keyin ham chiroyli bo'lib ketadi, xudo xolasa.